Kiyevlik bolaka Gordiy 2 oydirki onasi bilan birgalikda Ukraina armiyasi uchun qo'lbola shamlar yasamoqda. Boshida urush juda qo'rqinchli edi, lekin hozir men bunga ko'nikib qoldim. Ko'ngillilar 2 oydan beri mum, karton va oziq-ovqat qutilaridan shamlar tayyorlamoqda. Bu shamlar Ukraina armiyasiga okoplarda foydalanish uchun jo'natilmoqda. Kiyevlik ko'ngillilar shu paytgacha janub va sharqdagi Ukraina harbiylariga 3000 dan ortiq shamlar yetkazib berishgan. Ukraina urushining 252 kuni xronikasi bilan Praga studiyasida men Aziz Nur. Assalomu alaykum. Rossiya oradan 4 kun o'tib Qora dengiz orqali don eksport qilish kelishuviga yana qaytishini bildirdi. Rossiya Federatsiyasi считает, что полученные гарантии Rossiya Federatsiyasi hozirda olingan kafolatlarni yetarli deb hisoblaydi va Ukraina portlaridan don va oziq-ovqat mahsulotlarini xavfsiz tashish bo'yicha kelishuvdagi ishtirokini davom ettiradi. Kreml Ukrainaning Qora dengizdagi rus flotiga hujum qilganini da'vo qilib, Qora dengiz orqali o'tayotgan kemalar xavfsizligiga kafolat yo'qligini vaj qilgan va kelishuvdan chiqqan edi. Ukraina Qora dengizdagi rus flotiga hujumni rad etib, Rossiya o'z qurollarini noto'g'ri qo'llaganini aytgan. AQSh Rossiyaning bu qarorini qoraladi. Prezident Vladimir Putin va Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdoğan o'rtasidagi telefon muloqoti va mudofaa vazirlari o'rtasidagi muzokaralardan keyin Rossiya yana kelishuvga qaytmoqda. Rossiya mudofaa vazirligi BMT va Turkiya ishtirokida Ukraina gumanitar yo'lak va portlardan Rossiyaga qarshi harbiy amaliyotlar o'tkazish uchun foydalanmasligi haqida yozma kafolat berganini ma'lum qildi. Rossiyaning kelishuvdan chiqqaniga qaramay, o'tgan vaqt mobaynida Ukraina donini eksport qilish davom etdi. Hatto dushanba kuni rekord natija ham qayd etilgan. Ukraina hukumatining bildirishicha, Rossiya g'alla kelishuvidan chiqqan 2 kun ichida don yo'lagi orqali 17 kema yo'lga chiqqan. 3 oy ichida 422 kema orqali Ukrainadan 10 million tonna qishloq xo'jalik mahsulotlari eksport qilindi. Frontdan olingan ma'lumot. O'tgan tunda Dnipropetrovsk viloyati ustida Rossiya armiyasi uchirgan Eronning 6 ta kamikadze droni urib tushirildi. Bu haqda Telegramda yozgan Dnipropetrovsk viloyat harbiy ma'muriyati rahbari Valentin Reznichenkoga ko'ra, dronlardan hech biri nishonga yeta olmagan, shu bois vayronagarchilik va qurbonlar ham yo'q. Ukraina havo kuchlari qo'mondonligi hisob-kitobichi so'nggi 2 kunda Rossiya qo'shini jami 13 dron uchirgan, shundan 12tasi urib tushirilgan. Yo'q qilinmagan bitta dron qayerga qulagani ochiqlanmagan. Shu o'rinda razvedka ma'lumotlariga e'tiboringizni qaratsam. AQShning urushni o'rganish instituti ekspertlariga ko'ra, Rossiya tobora Eron qurol aslahasiga qaram bo'lib qolmoqda. Ukraina va AQSh razvedkalari ma'lumotlari buni tasdiqlaydi. Xabar qilinishicha, Eron Rossiyaga kamikadze dronlarining yangi partiyasini, shuningdek, yaqin masofaga uchadigan ballistik raketalarni yetkazib berishga tayyorlanmoqda. Boshqa bir razvedka xabari. Britaniya harbiy razvedkasi yangi kundalik hisobotini Yevgeniy Prigojin va uning militaristik ambitsiyalariga bag'ishladi. Britaniya mudofaa vazirligiga ko'ra, Prigojin so'nggi 2 oyda Wagner guruhi bilan aloqalarini inkor etishni to'xtatgan va shov-shuvli ochiq bayonotlar bilan chiqa boshlagan. Tahlilchilar fikricha, u hozirda katta bosim ostida qolgan Rossiya milliy xavfsizlik tizimida nufuzli mavqega ega bo'lish uchun kurashmoqda. Bundan tashqari, Prigojin Wagnerning muvaffaqiyatsizliklarini yutuqlaro ko'rsatishga tirishmoqda. Xususan, oktyabr oyida u Wagnerchilar Ukrainada kuniga 100-200 metr oldinga siljayotganini va bu zamonaviy urush uchun normal holat ekanini aytgan edi. Holbuki, Rossiya harbiy doktrinasida harbiylar deyarli har qanday shart-sharoitda kuniga kamida 30 km ilgarilashi kerakligi qayd etilgan.
Ayni paytda Britaniyaning McHugh Jury and Partners yuridik shirkati Yevgeniy Prigojin ustidan London yuqori sudiga da'vo arizasi kiritishini e'lon qildi. Yuristlar Wagner guruhi hamda Putin harbiy mashinasi Ukraina xalqini qo'rqitish maqsadida til biriktirganini isbotlashmoqchi. Shuningdek, barcha jabrlanganlar uchun tovon puli undirilishiga erishmoqchi. Mazkur huquqiy kompaniya xayriya mablag'lari hisobiga moliyalanadi. Talab qilinadigan tovon puli miqdori esa milliardlab funt sterlingni tashkil qilishi mumkin. Rossiya Federatsiya Kengashida Ukrainadan anneksiya qilingan deb hisoblanayotgan 4 viloyat bayroqlari ko'tarildi. Biz konstitutsiyaga o'zgartirishlar kiritish bo'yicha zarur qonunlarni qabul qildik va hozirda Donetsk va Lugansk respublikalari, Kherson va Zaporojye viloyatlari Rossiya Federatsiyasining to'liq huquqli subyektlari hisoblanadi. Hozir bizda 89 ta viloyat bor. Ananaga muvofiq 4 viloyatning bayroqlari Viloyatlar palatasining bayroqlari qatoridan munosib o'rin egalladi. Galereya flagov palata regionov. 4 hudud bayroqlari 4 noyabr kuni nishonlanadigan Rossiyaning milliy birlik kuni oldidan ko'tarilmoqda. Kreml Rossiyaga qo'shilish bo'yicha o'tkazgan referendumlardan so'ng bu 4 viloyat qo'shib olinganini e'lon qilgan edi. Kiyev va G'arb referendumlarni soxta deb atab, tan olmasligini aytgan. Ukraina janubidagi Kherson viloyati va Zaporojyaning bir qismi bosqin boshlangan fevral oyidan beri Rossiya nazorati ostida qolmoqda. Mobilizatsiyaga oid ma'lumotlar. Safarbarlik boshlanganidan beri urushga chaqirilgan 100 dan ortiq rossiyalik halok bo'ldi. Rasmiy statistikasiga tayanganini yozgan Novaya gazeta Yevropa nashri ma'lumotiga ko'ra, mobilizatsiya qilinganlar orasida halok bo'lganlar soni bo'yicha Sverdlovsk 1-chi o'rinda turadi. Bu viloyatdan safarbar qilinganlardan 24 nafari halok bo'lgan. Chelyabinsk viloyati esa 2-chi o'rinda. 13 kişi halok bo'lgan. Rasmiy manbalarda tasdiqlangan o'limlardan 23 tasi mobilizatsiya qilinganlar hali frontga yetib bormay turib yuz bergan. Ularning o'limiga mushtlashuvlar, spirtli ichimliklar ichish, narkotiklar, o'z joniga qasd qilish va baxtsiz hodisalar sabab bo'lgan. Ulyanovskdagi o'quv markazida esa harbiy safarbarlikka chaqirilganlarning ommaviy noroziligi yuzaga keldi. 100 dan ziyod chuvashiyalik va'da qilingan 195 ming rubl berilmaganiga norozilik bildirib chiqishdi. Sirditaya Chuvashiya Telegram kanali va Gulagun.net nashri bu haqda xabar qilishgan. Harbiylar o'zlariga va'da qilingan pul to'lanmaguncha urushga borishdan bosh tortishlarini ta'kidlashgan. Rasmiylar esa haftadan norozilik chiqishini kuch bilan bostirishga qaror qilishgan. Harbiylar va'da qilingan pullarni olishlari haqida mulozimlar tomonidan hech qanaqa bayonot berilgan emas. Biroq Sirditaya Chuvashiya manbalariga ko'ra, ayni paytda Ulyanovskdagi o'quv markaziga OMON va Rosgvardiya kuchlari tortilmoqda. Varshavadan olingan xabar. Polsha Rossiya bilan chegara noqonuniy migratsiya yo'lagiga aylanishidan xavotirda. Shu sabab Rossiya bilan chegarasida sim to'siqli devor qurmoqchi. В связи с непокоящими информациями, dotyczącymi Kaliningrad viloyatidagi aeroport yaqin sharq va shimoliy Afrikadan parvozlar uchun ochilgani haqidagi xavotirli ma'lumot sababli Polshaning Kaliningrad viloyati bilan chegarasida xavfsizlikni kuchaytirish choralarini ko'rishga qaror qildik. Które wzmocnią bezpieczeństwo na granicy Polski z obwodem kaliningradzkim. Rejaga ko'ra devor balandligi 2,5 metr, chuqurligi esa 3 metr bo'lib, uning qurilishi tez orada boshlanadi. Rossiya Briefing Online biznes jurnali o'tgan oyda Kaliningrad yangi ochiq osmon rejimini joriy qilib, Fors ko'rfazi va Osiyodan aviakompaniyalarni jalb qilishga intilayotgani haqida xabar bergan edi. Rossiyaning Kaliningrad anklavi Polsha va Litva o'rtasidagi Boltiq bo'yi sohilida joylashgan hamda Belarus chegara yo'lagi bilan ajratilgan. Diqqatingizni Ukraina-Rossiya urushi mavzusidan dunyo hamjamiyatini xavotirga solayotgan boshqa bir xabarga qaratsam. Saudiya Arabistoni Eron yaqin orada Saudiyaga hujum qilishga tayyorlanayotgani haqida razvedka ma'lumotlariga ega ekanini iddao qildi. Saudiya Arabistoni rasmiylariga ko'ra, Eron ichki noroziliklardan e'tiborni burish uchun qirollikka va Iroq Kurdistonidagi
Erbil shahriga hujum qilishni rejalashtirmoqda. Bu xabar yaqin sharqdagi AQSh va boshqa harbiy kuchlarni yuqori darajadagi jangovar shaylik holatiga keltirilishiga sabab bo'ldi. Bu haqda The Wall Street Journal Saudiya va AQShdagi manbalariga tayangan holda xabar berdi. Biz Eronning Saudiya Arabistoniga tahdididan xavotirdamiz. Saudiya Arabistoni bilan harbiy, diplomatik, razvedka kanallari orqali doimiy aloqadamiz va mintaqadagi manfaatlarimiz hamda hamkorlarimizni himoya qilish uchun harakat qilishdan qaytmaymiz. Razvedka ma'lumotlari almashuvini tasdiqlagan rasmiylardan biri Eron hujumi tez orada yoki 48 soat ichida bo'lishi borasida aniq tahdidlar mavjudligini aytgan. Biroq hozircha AQShning mintaqadagi elchixonalari Saudiya Arabistoni va yaqin sharqda bo'lib turgan Amerika fuqarolarini ogohlantirganicha yo'q. So'nggi xabarimiz. Ozodlik bilan eksklyuziv suhbatda ukrainalik taniqli jurnalist va bloger Dmitriy Gardon O'zbekistonda Eronning dronlari ishlab chiqariladi degan bayonoti uchun o'zbekistonliklardan kechirim so'radi. Сильный человек никогда не будет стыдиться слова извините. Я считаю себя сильным человеком, поэтому я в состоянии произнести слово «извините» по адресу тех узбеков, которых обидела моя информация о том, что иранские дроны производятся в Узбекистане. И я это слово произношу. Это признак силы и уважения к людям, которых та или иная информация могла обидеть. Agar siz ushbu suhbatni tomosha qilmagan bo'lsangiz, hozirroq YouTube kanalimizga kiring va uni tomosha qiling. Ozodlikning YouTube va boshqa ijtimoiy tarmoqlaridagi kanallarida Ukraina, mintaqa va dunyoda sodir bo'layotgan muhim yangiliklarni topasiz. Videoga like bosish esdan chiqmasin. Omon bo'ling. O'zbekistondagi asl voqelikka oid so'nggi xabarlar. Eksklyuziv yangiliklarni senzurasiz, hech qanday to'siqlarsiz o'qisa, ko'rsa, tinglasa bo'ladigan mobil ilovangiz bormi? Ozodlikda shunday ilova bor. App Store va Google Play'da. Ozodlik radiosi deb qidiring va hoziroq yuklab oling.